Assalomu alaykum. Toshkentnoma ko'rsatuvi orqali yana siz bilan birgamiz. Ko'rib turganingizdek, Toshkentda hozir kech payt. Demak, ko'rsatuvimizning bugungi soni Toshkent chiroqlari haqida. Toshkentga kech tushishini hech kuzatganmisiz? Hali oy shulasi yerga tushib ulgurmagan bir paytda shahar chiroqlari birin-ketin miltillab yona boshlaydi. Shundan so'ng esa tabiiy yorug'lik o'rnini shahar chiroqlari egallab oladi. Aslini olganda quyosh botganidan so'ng shahar mana shu chiroqlar yordamida yana yashashda davom etadi. Bugungi kunda shahrimiz ko'chalari tunda ham xuddi kunduzdagidek nurafshon bo'lishini har birimiz odatiy jarayon sifatida qabul qilamiz. Bordi-yu qaysidir chiroq biroz vaqt ishlamay qolsin, jig'ibiyron bo'lamiz. Lekin poytaxt yoritgichlari har kechada to'laqonli ishlashini ta'minlash uchun qancha mehnat talab etilishi, mablag' sarflanishini xayolimizga ham keltirmaymiz. Ko'cha, mahalla, tuman. Umuman shaharning elektr quvvati yordamida yoritilishi 20-asrning eng muhim yutuqlaridan biridir desam, hech mubolag'a bo'lmaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, to 20-asrgacha hali elektr chiroqlar ixtiro qilinmaguniga qadar shaharlar kerosinli moslamalar yordamida yoritilgan. Jumladan Toshkent ham. Aytish joizki, bu kabi lampapoy moslamalar ko'chalarni xira yoritgan. Yoritganda ham faqat asosiy ko'chalargagina nur tashlagan xolos. 1917-yilga qadar Toshkentni yoritish masalalari bilan shahar boshqaruvining texnik bo'limi shug'ullangan. Xususan 1895-yilda Toshkentda ko'cha chiroqlarini yoritish bo'yicha shartnoma Faxriy fuqaroga, birinchi gildiya savdogari Said Karim Said Azimboyevga topshiriladi. U kengashdan ijaraga 1060 ta chiroq oladi. Said Azimboy ushbu vazifani 15 yil davomida amalga oshirgan. Toshkent bu davrda kerosin chiroqlari bilan yoritiladi. Aholi bu chiroqlarni neft lampalari deb atardi. Har kecha ular bittalab yoqilib, erta tongda xuddi shu tarzda o'chirilardi. Tarixiy hujjatlarga ko'ra, o'sha paytda Toshkent 1,5 mingga yaqin fonuslar yordamida yoritilganligi ma'lum. Ularning har birining kuchi 8 ta shag'amga teng bo'lgan. Tabiiyki, shahar ko'chalarini yaxshi yoritish uchun bunday moslamalarning kuchi yetmagan. 20-asr boshlarida zamon talabiga ko'ra, ularning o'rnida kerosin qizdiradigan fonarlar ko'payib bordi. Ularning afzalligi yoritish kuchida bo'lib, har biri 8 ta emas, 700 ta shag'amga teng edi. Lekin bunday vositalar ham shaharni to'laqonli yoritilishini ta'minlamagan. 1924-yilda Bo'zsuv kanali yoqasida O'zbekistondagi birinchi gidroelektrostansiyani qurish ishlari boshlab yuborildi. Shu davrdan e'tiboran Toshkent faol ravishda elektrlashtirildi. Har 50 metrda balandligi 7-9 metrga teng yog'och ustunlar o'rnatildi. 1927-yilda Toshkentning eski shahar qismidagi ko'cha elektr chiroqlarining soni 76 taga teng edi. Ikkinchi jahon urushi yillari Toshkentda mavjud yorug'lik punktlarining atigi 7%gina ishlagan xolos. Ko'cha yoritgichlarini yangilash va kengaytirish ishlari 50-60 yillarda jadal sur'atlar bilan rivojlandi. Maqsad bitta. Shahar ko'chalari yoritilishini to'liq ta'minlash edi. Shiddat bilan o'sib borayotgan shahar yorug'lik tarmog'ining yanada jadal rivojlanishi va samarali ishlashi uchun shaharning ma'muriy bo'limi negizida elektr tarmoqlari bo'linmalari yaratildi va yangi fluoresent yoritgichlaridan foydalana boshlandi. Aytish kerakki, bu turdagi fonuslar juda tez eskirdi va 60-yillarning o'rtalariga kelib, ular simobli chiroqlarga almashtirildi. Va ular yordamida kuchliroq yorug'lik oqimiga, bu orqali esa ko'chalarning qatnov qismini me'yoriy darajada yoritishga erishildi.
Ma'lum bo'lishicha, o'tgan asrning 60-yillarida shahrimizning 1916 ta ko'chasidan atigi 360 tasigina yoritilgan ekan. Nihoyat 90-yillarga kelib, shahar 100% yorug'lik bilan ta'minlandi. Hozirda shahrimiz ko'chalarining har qarichi yaxshi yoritilmoqda desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Shahar yoritish tizimi Tosh shahar nur davlat unitar korxonasi nazorati ostida. Ya'ni poytaxt tungi yoritish tizimini boshqarish hamda shahar ko'chalarini davlat ahamiyatidagi bayram va tadbirlar paytida maxsus chiroqlar bilan bezatish asosan mana shu korxona zimmasida. Tosh shahar nur davlat unitar korxonasi shu katta bir ishni tartib oladigan ishni boshlagan edi. Prezidentimiz qarorlariga asosan energiya tejamkor innovatsion texnologiyalarni tatbiq qilish belgilangan edi. Shunga asosan biz ishlarni bajarishni tashkillashtirdik. Bu ishlarni jadal sharoitda uni butun shu biz jamoamiz, tashkilot jamoasi amalga oshirdi. Bu amalga oshirish natijasida hozirgi shahar ko'chalarida hozir yorug'lik darajasi uni sharoitlari umuman mutlaqo o'zgardi. Bu jahon talablariga javob beradigan texnologiyani biz tatbiq qildik. Biz 4 kishidan 3 kishidan 12 kishidan iborat guruhdamiz. Telefonlarni mana 3 ta telefonimiz bor, ratsiyamiz bor. Avariyalarni o'z vaqtida qabul qilib, tegishli tumanlarga, shaharda 11 tuman, 11 tuman beramiz. Tumanlar o'z vaqtida chiqib, misol uchun sim uzilishi bor, daraxt qulashi bor, ob-havoli sharoitda og'irlashgan yomg'irlar paytida, ana yog'ingarchilik paytida, avariya paytida o'z vaqtida tumanlarga murojaatlarni berib, o'z vaqtida aniq qilamiz. Toshkent yirik shahar. Shaharda mahallalar, shoh ko'chalar, xiyobon va maydonlar, yer osti yo'llari bisyor. Bu yerda tunda ham harakatlanadiganlar juda ko'p. Bu degani esa, mana shu maskanlarning bari yaxshi yoritilgan bo'lishi shart. Bugungi kunda Tosh shahar nur korxonasi 124 mingdan ortiq yoritgichlar, 1700 dan ziyod boshqaruv qutilari, 4000 kilometrga yaqin uzunlikdagi elektr tarmoqlari nazorat qiladi. Tartibga ko'ra yo'l kengligi 4 metrdan 8 metrga teng bo'lgan mahallalardagi yorug'lik kechasi 6-10 lyuksni, kengligi 10-14 metrni tashkil qiladigan tuman ko'chalaridagi yorug'lik 15 lyuksni. 20-32 metr kengligidagi magistral ko'chalarning nurafshonligi 30 lyuksni tashkil qilishi kerak. Shuningdek, xiyobonlar 6 lyuks, tunnellar 60 lyuks darajada yoritilgan bo'lishi lozim. Simyog'och balandligi joyiga qarab 7 metrdan 15 metrgacha bo'lishi shart. Ularning oralig'idagi masofa esa mahallalarda 30 metr, shoh ko'chalarda esa 45 metrdan oshmasligi lozim. Mahallalarga 50 vatt ko'chasi tor, mahallaga keladigan intensivlik kam, aholi qulaganda u yorug'lik darajasi ham ta'sir qilish kerak emas. Boshlanishdalik bo'lish uchun shu bilan me'yorlar belgilangan. Tuman kesimidagi ko'chalarga tezligi oshgan yoki bo'lmasa aholi tez yuradi, ko'p yuradi, yoki mashina, transport va hokazolar ko'p yuradigan joyga mana 80 vatli 3 ta hali yo'l bo'linmasiga ega harakatlanishi 4 ta, 5 ta va hokazo. Tuman kesimida ham 130 vatli qo'yiladi. Undan keyingisi mana magistral deymiz, magistral ko'chalarda bitta yo'nalish bo'yicha 6 ta ham polosa bor, 6 ta yo'nalish bor. 12 ta yo'nalish. O'tga 150 talik qo'yishimiz kerak. Bu 240 vatt deymiz, bu nihoyatda yorug'lik darajasi katta. Endi bu katta balon simyog'ochga o'rnatiladi, mashta deymiz, o'sha mashtalarga qo'yiladi. Bu ko'proq endi ana odamlar g'ovjum bo'ladigan joyda, masalan maydonlarda, keng joylarda ishlatilishi talab qilingan. Endi biz Toshkent shahrida buni xalqlar do'stligi hozirgi madaniyat saroyini atrofiga o'rnatganmiz.
Me'yorga ko'ra shahar chiroqlari tabiiy yorug'lik 20 lyuksgacha pasayganda yoqiladi va tongda 10 lyuksdan oshgandagina o'chiriladi. Misol uchun yozning qoq peshin paytida yorug'lik 100 ming lyuksga, kuzning yomg'irli kunlarida esa 3 ming lyuksga teng bo'lar ekan. Har kech Toshkentning yoritilishi quyidagi tarzda amalga oshiriladi. Ma'lum bir vaqtda markaziy dispetcherlik punktidan GSMli GPRS xizmatidan foydalangan holda barcha boshqaruv qutilariga signallar jo'natiladi. So'ng signallar kaskad tarzida har bir yoritgichni boshqaradigan qutilarga yetib boradi. Qoidaga ko'ra bu jarayon chiroqlar yoqilishidan 10-20 daqiqa avval boshlanishi shart. Aks holda shahrimiz yoritilishi belgilangan vaqtdan ko'ra kechikishi mumkin. Buning oqibatida esa nimalar bo'lishini o'zingiz tasavvur qilavering. Biz eski bor tizimga buni ko'zini almashtirdik, miyasini almashtirdik hozir buni. Hozir shaharda belgilangan o'sha loyihada belgilangan 116 mingdan oshiq shu yoritish moslamasi o'rnatib yoqib qo'yildi. Bunaqangi shaklda, bunaqangi ko'rinishda bo'ladigan chiroqlar shu maxsus tanlab olingan texnik holati bo'yicha. Buni antiqali joyi shundaki, buni ichida nur diodli elementdan tashqari uni chiroq nurni qaytaruvchi elementi bor. Bu ya'ni chiroq tushganda mana yaltirab turgan element ko'zguga o'xshaydi. Ko'zguga kumush suv yuritiladi, ko'zi tiniq ko'riladi. Chiroqni qaytarish xususiyati kotda bo'lgan shu. Xuddi shunga o'xshab turib, bunga ham shu kumush suv yuritilgan. Bu maqsad nima? Maqsad kam elektr energiyasini sarf qilib, bor ishlab chiqarilayotgan nurni qaytarib tarqatib yoritish. Shaharning bir kechalik yoritilishi uchun qancha mablag' sarflanishi xususida hech o'ylab ko'rganmisiz? Bir yildachi. Aytish joizki, Toshkent shahri mustaqil davlatlar hamdo'stligi va ko'plab ilg'or xorijiy poytaxtlar orasida birinchilardan bo'lib ko'cha yoritishda LED texnologiyalarini qo'llashga kirishdi. Bular aqlli element deymiz, aqlli shahar elementlar yoritish tizimi bo'yicha. Buni ham ichida miyasi bor. Miya deganimizda kompyuter, protsessor, chip deyiladi, o'sha chiplarga unga o'zini funksiyalari yozilgan. Bu onlayn rejimida o'zini holatini sizga aytib turadi. Demak, kompyuter tarmog'iga ulanadi. Hozirgi axborot kommunikatsiya texnologiyalarini ham bu yerga tatbiq qilingan. GSM sistemasi qo'llaniladi. Axborot uzatish, keyin internet sistemasidan qo'llaniladi. Va u muloqot qilib turish uchun, buni miyasidagi bo'lgan holatni uzatib berish uchun radio sistemasidan ham foydalaniladi. Radio sistemasi deganimizda bu o'zini radio chastota, ma'lum chastota bo'yicha miyasiga uzatib beradi. Miyasidan keyin bu boyagi GSM sistemasi bo'yicha uyali aloqa tizimiga kiradi, operator uni boshqaradi. O'tdan keyin internetga tushib, internetdan biz boshqaruv tizimi, nazirlik tizimi deymiz, o'sha yerdagi kelgan axborotni aks ettiruvchi onlayn sistemasida katta ekran qo'yganmiz, o'sha yerga chiqadi.
her bitti başkarı kutusu bana münakangı bilgi bilen korsatıp koyuluyor. Bana şu hazır Mirza Ulubek Tumani'de cahileşken kutularını korup durun biz. Bunun işi var. Bunun işlep durdu. Yakılgen elektrik energiyası var. Üşüttü, kuzatıp getirdi. Şimdi bu tege nazirlik tünükün hizmette bu tege bugün her bitti hadisanı korup o zaman da bunlar sana bertaraf yetişke çare koruşu başlayıp. Yani ben bu, şimdi mesela Mirza Ulubek Tumani'de beraber bu yanmi kagen bu şişkapta demek bu yüzden demek herhal alaka tizimimiz var, ratsiyamız var, kegin telefon var. Çünkü mutasaddi şahske akbarat itedi. Demek bana bitti ki bugün bu şikapini falancı cahide memnesi var kurgen. Demek bugün. Kegin derhal da bu yeti baradı uzun tumarada. Kegin bu deki bugün nasazini torlaydı. Yakıp koyardı. Bu tizim buna hangi demek sonda buna hangi görünüşte inovasyon yaratış teknolojisi bu iş. Avrupa'da hem onlatılmıyor. Bayağı MDH memleketlerde hem onlatılmıyor. Orta Asya memleketlerde hem yok. Toshkent şehri, Özbekistan iyi aldı da. Var, otken onlatken sonra buna kullanmaz. Mesela 1000'te, 2000'te, zor varsa 60 mintedir. Bize de 120 mintedan aşım. Bugünkü kunda Toshkent şehriga bayramona tus berish, ya'ni ko'chalarni betakror dizaynga ega illyuminatsiya chiroqlari bilan bezatish ishlari ham Toshshahar Nur davlat unitar korxonasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Buning uchun korxona qoshida maxsus nur xizmati tashkil etilgan bo'lib, mazkur bo'limda 40 dan ziyod ishchi xodimlar faoliyat olib boradi. Maxsus nurchilarning asosiy kundalik ishi betakror illyuminatsiya chiroqlarini yaratishdan iborat. Poytaxtimizning shoh ko'chalarini bezab turgan bir-biridan noyob illyuminatsiya kompozitsiyalariga ko'zingiz tushgandir hoynahoy. Bu mana shu xizmat ishchilarining ijod namunasi. Bilsangiz agar mazkur kompozitsiyalarning har biri qo'lda ishlanadi. Avval rassomlar ishga kirishadi. Ularning ijod namunalari dizaynerlar tomonidan kompyuter grafikasida jonlantirilib, ishchilar sexiga yuboriladi. Bu yerda mazkur grafikalar asosida alyumin profilidan foydalangan holda turli xil ko'rinishdagi qoliplar tayyorlanadi. Keyingi bosqichda ular bezatiladi. Bitta kompozitsiyani bezatish uchun minglab turli rangdagi lampalar kerak bo'ladi. Aytish kerakki, har bir bayramga alohida tayyorgarlik ko'riladi. Mustaqillik kuniga alohida, Navro'z bayramiga alohida, yangi yil uchun alohida konsepsiyalar ishlab chiqiladi. Yurtboshimiz tomonidan O'zbekiston yoshlar ittifoqi tashkil etilgandan so'ng Toshshahar Nur davlat unitar korxonasiga ham boshlang'ich tashkilot maqomi berildi. Ya'ni O'zbekiston yoshlar ittifoqi Toshshahar Nur davlat unitar korxonasi boshlang'ich tashkiloti. Korxonada 700 dan ziyod ish xodimlar o'z faoliyatini olib boradi. 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz 200 dan ziyodni tashkil etadi. Mana mana shu ko'rib turgan ko'changiz O'zbekiston yoshlar ittifoqi Toshshahar Nur davlat unitar korxonasi tomonidan o'sha katta loyihaga o'z hissasini qo'shish maqsadida uyushtirilgan va bir kun mobaynida mana shu ko'rib turgan Amir Temur shoh ko'chamiz batamom almashtirib bo'lingan yangi energiya tejamkor led chiroqlarga. Albatta bu badiiy bezaklar yil davomida almashadi, ya'ni
bayramona kayfiyatga ulashishi kerak albatta. Shu nuqtai nazardan yangi yilda alohida, Navro'z bayramida alohida va mustaqillik bayramiga alohida tayyorgarlik ko'riladi va shu bayramlarga mos ravishda badiy illuminatsiyalar yaratiladi va osiladi. Mana hozirgi kunda e'tibor berib qaraysizlar, mana illuminatsiyalardan ham ko'rishingiz mumkin. Hozirgi kunda dizaynerlarimiz tomonidan asosan o'zimizni milliy mentalitetimizga mos ravishda bezatilyapti shahar ko'chalari. E'tibor berib qaragan bo'lsangizlar, doppi naqshlari, o'zimizni milliy bo'lgan naqshlar mavjud. Kechki soatlardagi ko'chaning yorug'ligi shahar xavfsizligining asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Dunyoning turli mamlakatlarida o'tkazilgan tadqiqotlar sifatli va to'g'ri rejalashtirilgan ko'cha chiroqlari yo'l transport hodisalarining kamayishiga va ko'cha osoyishta bo'lishiga katta yordam berayotganini ko'rsatmoqda. Toshkent uzra yana bir oqshom tun pardasini yoydi. Uning og'ushida poytaxtimiz kundek charog'landi. Toki soha xodimlari o'z mas'uliyatli vazifalarini Toshkent chiroqlariga bag'ishlangan bu galgi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Yana nurli manzillarda Toshkent tomonida ko'rishguncha. Xayr.